Monza deysizlarmi, Tracker deysizlarmi, Cobalt deysizlarmi, Jemma, любой mashinasidan bor. Yetmaganiga mana Kia Seltos bor, Hyundai Tucson bor. Bosh to'lovsiz Hyundai Tucson. ГАИ запрет, notarius, umuman to'lov yo'q. Captiva 5 lar bor, oqi, qorasi, hammasidan bor. 12 ta viloyatga chiqadi. Ish haqi, доход, hech qanaqa kafil so'ramaydi. Kelasizlar, ko'rasizlar, olib ketaverasizlar. O'rtada saygagi yo'q, зазор chi yo'q. Прямо o'zimizga kelasizlar. Bosh to'lovsiz so'raganlar uchun любой dan bor. BYD Chazorlar 500 dollar. Texpasport chiqishi uchun hammasida o'zimiz gendamiz. Bankdan qaytgan shval shpagat mashina emas. To'g'ri kelasizlar, bir kun muhlat olamiz, bir kunda nominglarga o'tkazib beramiz. Bularni to'liq ma'lumoti Telegram kanalda. Telegram kanalga o'tib olasizlar. 3 yildan 5 yilgacha grafiki tayyor, o'zingizlarga shablon tayyor. Ko'chadan mashina topsanglar ham xuddi o'shanaqa pulga chiqadi. Sizlarni cho'ntaginglar bizamiz. To'liq ma'lumot Telegram kanalda, o'tib olasizlar.